begona jonim to'yxona bo'lsin har xonadonim. Qadrli do'stlar, hurmatli mehmonlar, kelin qariyalarimiz, yosh katta insonlarimiz, mayli o'z o'rinlaridan, mo yoshlarimiz o'rinlarimizdan turib, chiroyli qarsaklar sadolari bilan davramiz bekas ham sultoni, mana shu oilaning suyukli farzandlari, Shahzoda Malika, kelin kuyovlarimiz, Umarbek, bekajonlarni kutib olamiz, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Xorazmchasiga chiroyli qarsaklarimiz bilan olqishlab qo'yaylik azizlar. Mehr oqibatli, muhabbatli, albatta nikoh munosabatli, umr guzaronlik hayotlariga aslo ko'z tegmasin. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, qadrli xonimlar va janoblar, aziz davradoshlar, mehmonjonlar. Bugun 2 aprel 2013 yil obod turmush yilida, jannat makoni vatanimizda, mustaqil zamonamizda, qadimiy va hamisha navqiron sanalgan ko'hna Xorazm diyori kun sayin yangilikka, yaxshilikka rivoj topayotgan, gullab yashnayotgan shahri azim Urganchda
afsonaviy, mo'jizaviy, dunyolarga arzigulik, asrlarga tatigulik, dunyo atalmış tarovatli to'yxonamizda o'zimiz uyimiz, o'zimiz to'yimizda o'zimizga xos xursandchilik davrasida hammamiz ham xursandmiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ana shu yerga yig'ilgan yurak qalblarda faqatgina yaxshi niyatlari, ezgu tilaklari, mehru muhabbatlari ila qadam ranjida qilgan barcha ahli mu'min musulmonu qadri buyuk qadrdonlarimiz. O'tkirbek aka aytib o'tilganidek, viloyatimizga berilgan ta'rif va tavsiflar, yilimizga berilgan ana shunday bir ulug'vor nomlari ostida bo'lib o'tayotgan go'zal to'y oqshomiga uzoq u yaqindan ana shu yerga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar, sizdagi aziz insonlarga xonadon sohibi sohibalari nomidan qo'llarimizni ko'ksilarimizga qo'yganlarimiz holatida xush kelibsiz der ekanmiz. Avvalambor ana shunday to'kin dasturxonlar atrofida bahoriy go'zallik, bahoriy kayfiyatlar og'ushida o'tirganimiz uchun yaratgan egamga behisob shukronalar aytar ekanmiz. Bugungi dunyolarga teng bo'lgan go'zal to'yxonaga o'zlarini poyxodamlarini ranjida qilgan barcha aziz mehmonlarimizga yana bir bora xush kelibsiz deb Hijron va ayriliqning poyoni, mehr muhabbatning oshyoni bo'lgan go'zal visol oqshomimizga barcha aziz mehmonlarimizga yana bir bora xonadon sohibi sohibalari nomidan xush kelibsiz. Rahmat. Endi ko'pchilik ozgina hayron bo'lyapti, hazillashdiyam menga. Mani sizlarga o'ng tomonda Samuraxon, chap tomonda mani turishimning sababi, agar men u yoqda tursam kelin-kuyov bo'lib qolamiz. Shuning uchun bir anda durmam, doğru düşünüş gerek. Başla uçlar, ketme ketli giyen bugün bana şu davramızda hizmet kıladı. Umur Bek, ukecan, zuhursam ben, az yine heyecan diyem ben. Ve az yine külgülerim hem kısa yaptı. Lekin doğrusuna etken de bugün hayati bir adli hakikat ki hemimiz rubara okeli yapmış. Ben bir ceza etmedim, özümü uyumdu, özümü toyumdu. Demek ki hemimiz hem özümüzge has, xursandchilik davrasidamiz. Hammamiz bilgan, hammamiz hurmat qilgan Saidovlari sulolasida. Hurmatli xonadon sohiblari, katxudo otaxonlarimiz, kayvoni onajonlarimiz, shu sulolani soyi davlatlari, qayin buva, qayin momojonlarimiz. Hurmatli Tohirboy otamiz, Gulchehraxon onajonimiz, Jumaniyoz otamiz, Munavvaraxon ayollarimiz chiroyli bayrdi. Rahmatli Bahodir akamizni eslamasdan ilojimiz yo'q. Hammamizdan ham ko'proq shu kunni murod qilib, intizor bo'lib kutib, istaklari, niyatlari, tilaklari bilan murodli armonda ketdi deyishga menimcha shart emas. Chunki o'zi bo'lmasa ham bugun yuzi, ko'zi, izi, ya'ni yurakdan xotirlaydigan, qadrlaydigan zamondoshlari bor. Qolaversa, ahli ayoli hayot, sulolani bekasi, xonadon farzandlarini onaizor volidiy muhtaramasi, hurmatli Roza opamizni tabriklab qo'yaman. Mana shunday aziz insonlarni chiroyli bag'rida, qachonlardir azgina yig'lab dunyoga kelib, mana bugun o'ynab kulib, bo'yi yetib, yoriga ko'ngli ketib, tarovatli, saodatli, shukuhli qo'shiq sahnida, muhabbat go'shasi ishq oshyonida suyukli ve havasli turgan mahdiyor yoshlarimiz, to'y sababchilari. Shu kungi bazim shodiyonamizni aybsizgina aybdorlari. Kelin-kuyovlarimiz Umurbek hamda Bekajonlarni baxt visol oqshomi nikoh tantanasida hammamiz ham o'zimizga istagan eng ezgu tilaklar, niyatlar, istaklar bilan to'y davrasi dasturxonlari atrofidamiz. Keling, bugungi boshlangan to'ylar mana shu xonadon sohiblariga, ya'ni kim mezbonlarga singari har bir yaxshi niyatli insoni, to'y xizmatdagi qadrli qadrdona davramizdan dunyo koshonasi dasturxonlari atrofidan o'rin olgan har bir faizli mehmoni muborak kelsin. Samuraxon, nima deysiz? Albatta, hamma-hammaga bugungi chiroyli oqshom muborak bo'lsin deganlarimiz holatda bugungi chiroyli bir kunimiz aybsizgina aybdorlari deya ta'rif berildi. Haqiqatan ham hozirgina baxt yo'lakchalarini oppoq
ana shunday niyatlari, orzularingizga baxt yo'lakchalarini bosib o'tib mustaqil hayot yo'llariga, muqaddas atalgan oilaga ilk poydevorlarini qo'yotgan, ilk poy qadamlarini qo'yotgan go'zal yoshlarimizga bugun barcha-barchamizni ko'zlarimizni birdek havas ila boqishga majbur qilgan, yurak qalbimizda esa faqatgina ezgu tilaklar va yaxshi niyatlarni jumbushga keltirgan 2013 yil ana shunday bir obod turmush yilida qurayotgan oilasini obodligini, farovonligini mustahkamlashga ahd paymon qilgan, bir-birlariga yarashgan va chirmashgan holatda go'zal hayot kechiramiz deya barcha-barchangizga ana shunday bir eng yaqin insonlari davrasida unutilmas oqshomlarini nishonlayotgan go'zal juftligimizga chin ma'nodagi baxtni, baxtdan yaralgan taxtni va eng go'zal pokiza tuyg'ularimiz ila yo'g'rilgan go'zal muhabbatni. Ana shu muhabbatning esa bir-biridan shirindan shakar mevalarini tilab qolar ekanmiz. Necha yillar mobonida farzandini kamolini, ana shunday go'zal suksurdek kelinchaklarni orzu jamolini orzu niyat qilgan xonadon sohibi sohobalari bugun orzulari ro'yobini sizdek aziz insonlar davrasida ko'rmoqdalar. Ilohim har bir o'zbek xonadonida faqatgina ana shunday to'ylar bo'lsin, mudomo uyingizdan faqatgina alla va yalla kuylari mudomo jarang sochsin deymiz. Aytib o'tilganidek bugungi xonadon egalariga keltirilgan ta'rifu tavsiflarni chek chegarasi yo'q. Ana shu yerga tashrif buyurgan barcha-barcha aziz mehmonlarimizdan ham buni anglab olmog'imiz mumkin. Ana shunday ekan barcha go'zal ta'riflarni o'tkir bek akam keltirib o'tdilar, bizga esa so'zlashga umuman hojat qolmadi. Ana shuning uchun go'zal yoshlarimizga chiroyli va eng yaxshi niyatlarimizni yo'llaymiz. Barcha-barcha aziz mehmonlarimizga esa eng bir yoqimli hordiqlarni tilab qolar ekanmiz. Mustaqil O'zbekistonimiz jonajon vatanimizni bag'rida ne'matlariga to'la bo'lgan dasturxoniga barcha-barchangizni lütfen taklif etamiz. Salomat bo'ling. Haqiqatan bugun samimiyat ufurib turgan bir davrida, yaxshi niyatli insonlarni ishtirok etayotgan bir pallasida va albatta har qanday inson orzu qiladigan bir mavsum deb aytkim kelyapti. Chunki bahor keldimi, yangilanish, yasharish, fasli ko'klamni ko'rkamona tarovat ayyomlari bir-biriga bog'lanib ketadi. Men sizni mana o'tib ketgan 8-mart bilan, yo, unday bo'lsa to'g'ri kelmaydi. Kelasi 8-mart bilan hozirdan va butun ayollarimizni, opalarimizni tabriklab qo'ymoqchiman. Qolaversa mana 21-mart Navro'z umumxalq bayrami nishonlandi. Demak, bayramlarning buyog'i kuni kecha hazil va mutoyiba kuni. Endi aldoqchilar kuni deyishadi ko'pchilik, lekin bugun Umarbek hammasi haqiqiylikka, soflik va samimiylikka yo'g'rilgan. Ilohim, bu turmushdan sizlar nima niyat qilgan bo'lsalaringiz va sizlarning hayotingizdan butun omma nima murod qilgan bo'lsa 100% ushalsin. Salomat bo'l. Keling, kuyovlarimizni baxti uchun bir chiroyli qarsaklar bo'lsin, olqishlab qo'yaylik. Voy, salomat bo'linglar. O'zbek xalqida shunday an'ana, Xorazm to'ylari taomiliga binoan men hozir hurmat bilan yonimga shahrimizdagi namunali nufuzli go'shi 33 sonli mahalla fuqarolar yig'ini raisi Sharboy akamni taklif qilaman. Samuraxon, eng chiroyli ishlari bilan to'yimizni ochuv deb e'lon qilib, yoshlarimizga baxt tilab qo'yadilar. Marhamat. Katta rahmat O'tkirjon. Mana haqiqatan shunday chiroyli bir hayajonli so'zlar bilan, ta'sirchan o'zingizni bir mahoratingiz bilan bugungi to'y boshlanayapti. Shaxsan o'zim nomidan, mahalla fuqarolar yig'ini nomidan bu yoshlarni, Umarbekni, bu Saidovlar sulolasi haqida qanchalik gapirsak ham oz, shularni chin yurakdan muborakbod qilaman. Bu yil muhtaram prezidentimiz obod turmush yili degan yilda shu yosh kelin kuyovlar obod turmushda bir chiroyli bir yaxshi bir oila qursinlar, hammaga ibrat oladigan bo'lsin. Ibirli chibirli baxtli bo'lsin. Qaraversa mana Tayir akamni, bu yerda Ro'zmatxon bolalari bor, Zaribboy, Marksbek, G'ulombaylar sizlarni shu kelin bilan chin yurakdan muborakbod qilaman. Minora opa, Baxtiyor, barcha farzandlari Qodamboy, Odilbeklarni shu bugungi ulug' bir kun bilan chin yurakdan tabriklayman. Bu yoshlarga baxt saodat, yurtimizda hamisha shuning yaxshi gullab boraversin. Mana bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist
mahallemizin yakışığı bir menerinden Ağabeyk bir gün toyuna parmakta. Karabarsa söz ustası bana hazır özleriniz buna yuvak buldunuzlar. Ötkircan büyüngü toyunu ve çırayla kırıp aparışta özünün makaratını men oylayman hiç ayamaydı. Bu toy aparışta Ötkircan'a Ağabeyk'le sağlık, sanamettik, küçük kuvvet dileyim. Toyumuzu açıklayıp alam, ıkılamız. Bana büyüngü toyda kançalı bir kutlayıp, kançalı yakış sözle bile aitip çırayla ötkirsek bana oylaman aynı bir muddağı boşa gerek. Yine bir barda tebrik dileyim bunlarını. Sağlık, salametlik, işlerige, hayatige, kuvanç, çeksiz bir bakt dilimiz. Karabarsa sizlere hem işlerinizde zafer dilimiz. Hem işe şunun çırayla küllerde, halkımız yakış küllerde hizmet kılıçta sizlere yine küçük kuvvet dilimiz. Rahmet getirmeyin. Rahman, selamet bulayım. Aksakalımız bana şimdi insani münasebetleri bilen Samurakhan şundakam açık osman osudagi hakiki yatan tabiat koynudagi dünya koşonasının davralariga dasturxonlarimizga ko'ngillarimizga chehralarimizga tabiiyki yoshulli to'y bo'lgandan keyin ishtahamizga ham oshulli bashida qilamiz. Xush kelibsizlar. Yangi kelgan kelayotganlarga assalomu alaykum, xush ko'rdik. Xushvaqt bo'linglar, hamisha hamma vaqt bo'linglar. To'linglar, to'kilmanglar, qatordan kam bo'lmanglar. Hammaning ham o'g'il qizlari bor. Bo'lmasa bo'lsin. Nevara, chevara, evara, bor-baraka sevara o'g'il qizlar bo'lsin. O'g'illar kuyov bo'lsin, qizlar kelin bo'lsin, kamida mana shunday oilalar samimiyatini bera oladigan xonadonlar bilan qudali bo'lish barchamizga ham birdek nasib bo'lsin. To'g'ri emasmi? Va albatta bugungi boshlangan to'ylar hammamizga birdek muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarimizga o'tirishlariga ruxsat qilamiz. Umarbek, Bekajon va nihoyat, men tushundim. Salomat bo'linglar. Dunyo koshonasi rahbariyatiga, Dunyo Fayz foto ijodkorlariga Malikaxon siylimiz rahnamoligidagi Fayz sahna bezaklari dizaynerlariga va albatta dasturxon ijodkorlari oshpazlarimiz Muzaffarbek ukajonimizning boshchiligidagi ofitsiant yigit-qizlarimizga, chiroq ustalari svetofon operatorlariga va albatta mana ustozimiz Bahrombek og'amiz Ahmedov rahbarligidagi Bars Media studiyasini tasvirchi yigitlariga qimmatli vaqtlarini ayamasdan kelgan mehmonjonlarimizga tashakkur izhor qilamiz va an'anaga ko'ra ustozlarimizdan kelayotgan azaliy qadriyatlarga asosan bugungi to'yimiz davrasini ham shahrimizdagi ajoyib bir ijodiy guruh she'r ansambli ijrosidagi karnay surnay doira nog'ori chalg'u kompozitsiyasi bilan boshlaymiz. Marhamat.
ansambl ijodkorlariga san'atni yuksak ijodiy barkamollik tilaymiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, qadrli davradoshlar, aziz mehmonjonlar, yaxshi o'tirsizlar. Ko'rsaymasin. Bugun haqiqatan bir tabiiy davraga guvoh bo'lyapmiz. Xorazmda, Urganchda, dunyo koshonasida, Saidovlar sulolasida, hurmatli mezbonlarimiz, chiroyli bahrida, mahdiyor yoshlarimiz, kelin-kuyovlarimiz, Umurbek hamda bekajonlarim, baxti saloh shomi, nikoh tantanasida hammamiz ham banda bo'lib o'zimizga Allohdan qanday yaxshi niyat so'ray bilsak olib kelganmiz. Qadamlarga bog'lab ko'ngillarimizga tugib kelganmiz. Chillaxonadamiz. Mikrofonni olib gapirib so'zimizdan shart emas, to'yga ishtirokimizdan, yuzu ko'zimizdan, o'zimizdan ma'lum. Yoshlar baxtli bo'lishga majbur va obod turmush yilida qurilayotgan umr guzaronlik hayotlariga aslo ko'z sevmasin. Yana bir bora hammani shu kuniga xush ayyom bilan tabriklaganim qoldi. Navbatni san'at ahliga e'lon qilmoqchiman. Bugun badiiy maydonimizda ijodiy davra san'at sahnamizda hurmatli ijodkorimiz, o'zi allaqachon ustoz san'atkor u kamtarligi bor, ustoz san'atkorlari izdoshi. Vohamiz, yurtimiz ahlini sevimli xonandasi. Xorazm bulbuli, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Og'abek Sobirov rahbarligida bir guruh san'at ahli davramizda ijodiy xizmatda. Men bir ta'rifni beixtiyor aytkim kelyapti. Umurbek, ukajon. Aytdilarki, Umurbek menga nafaqat ijodiy dastamni a'zosi, balki oilamni a'zosidek bo'lib qolgan halol yigit. Haqiqatan bu ta'rifga umring mobaynida loyiq bo'lish sanga nasib etsin. Va shu yerda o'tirgan hamma mehmonlarga ochiq ishtaha, xush kayfiyat tilaganim qoldi. Navbatni ustozlar ijod ijrosiga moyil ko'ngil sohiblarini taklif qonishlariga mashida qilaman. Marhamat, navbat san'atkorlarga. Rahmat O'tkirbek. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz do'stlar, aziz otaxon onaxonlar, aka ukalar, onaxonlar, opa singillar, xush kelibsizlar. Bugun juda bir hurmatli bir oilani quvonchiga quvonch qo'shib, avvalambor mana shu to'yxonamizga tashrif buyurgan qadamlaringizga ming-minglagan hasanatlar bo'lsin. Mana shu xonadonni ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz, yaxshi hurmat qilamiz. Ajoyib ukamiz mana Umurbek bugun bizlar bilan anchadan beri yelkama-yelka turib shu xalqni, elni xizmatinda yurgan ajoyib ukamiz mana bugun umrida bir marotaba bo'ladigan baxtli to'yini nishonlayapti. İlahim şu ülkemizde ömrü uzağı olsun, baxtlı, saadetli olsun, koşkanı bilen koşakarısın. Yıldızları yıldızlığa yaraşıp gelecektir. Hem de havas kıladığın bir acayip bir aile olsun. Ben en hürmet kıladığın aile ve şu ailenin içinden en hürmet kıladığın ülkem bana. En yakınım, şu cigerim. Şu ailemle azası din bulup kalan ülkemiz. İlahim şu özümle aileme, özümle farzantlarıma, ağayınlarıma, yakınlarıma, ne beni tilesem, ben bugün şu Umurbek ülkemize şunu tileyim ben aziz dostlar. Şu ailenin hürmeti için, ötken pederi büzülük var, onun ruh pakları şad bulsun için. Eğer melal kemese bitti çırağıyla karsayla bilen alışılıp koyalık şu aylarını dostlar. Tebrikli mevke baktlı bu insan. Bugün sanatkarlar köp. Huda halasa nevbeti bilen koş geçti mezze kılıp otura veresiyle bugün. Nevbeti bilen ayta veremiz inşallah. Koşka meşlesler, oynisler, yerisler bugün inşallah. Aytmay aziz
kirsin, gözlerim ge tut ya kirsin, meni bir dest bağlım, kürgeli ul patşa o